Bek. Короче, bilmasdan videoni o'chirib yuboribman. Mana bu qur bo'ldi. Mana, mana. Qani, bir ko'raylikchi. Vo, baliqchalar. O'rtoqlar, man baholanmayman, sizlar baholaysizlar. Birinchi raundda kim bu? Man lekin buncha narsa qilmadim, chunki dizayn uncha kerak emas. Nima endi bu? Бабушlar qurasi. Nima deb yozib qo'ygansan? Ana. Kirmang, bo'lmasa sekundda chiqib ketasiz. Ha, бабушlar xonasida. Бомж lar xonasida unda ovqatlanish xonasi, oshxona, hammom, mana hammom toping. Mana topsanku. Ya, o'zim aytdim senga. Masalan, qilganman mana. Ya, o'zimni stilim. Nima endi bu? Qayerga? Man вообще katta qilganman u. Nimaga? O, qani bir yotoqxona, vositalar xonasi. Ketdik. Ketdik endi mankiga. Yo'q, Kel. Birinchi u tashqi tarafini ko'r, senki tashqi taraf uncha yaxshi emas. Ana u o'xshamay qoldi bo'ldi. Kel, tashqi tarafini birinchi bo'lib ko'r. Qanday, zo'rmi? Katta qilganman o'zim. Kel, ana. Buni o'qi, o'qi. Issiqxona. Kir endi. Keyingisini o'qi. Yo'qda qayerda? Omborxona. Ha, yaxshi. Kallaga kelmagan qara. Keyingisi yotoqxona. To'ta chiqib ketdi. Все останется To'ta chiqib по-старому. ketdi, ey. А если начать год со Man скидкой, tekshirib turaman. с нуля обучиться Hozir. Ye, buzga qarang kiradi. Ke, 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 ke. O'zi kelyapman. Uyga qarang kiradilar. Kim? Qayoqqa? Ana bu yoqda kichkina ucha qilib qo'ysak, Ha. u yoqqa. Ana eshik bor-ku. Qani? Hammom. Ha. Hammom. Ana men ham xuddi shunday o'qiganman-da, просто menga boshqacha. Yo'qqa. Mana, lekin Man katta. o'zgincha kichkina qildimda, chiroyli. Katta. To'xta. O'rtoqlar, birinchi raundda kim yutdi? Ikkinchi raund. To'xta. Ha. O'zing tuzukroq qilib qo'ysang, Tegirma, tegirma. Shunga zina qo'ysang, Bo'ldi. o'lasan. Bo'ldi, san ham.